TTG garmoni balan bo'lsa, tireotropni garmon degan garmonimiz, to есть buqa garmonimiz, ko'krak garmonimiz, prolaktin tabiiy homiladorlikda ila ekoda homiladorlikda muammo bo'lishi mumkin. Поэтому albatta ekodan oldin, tabiiy homiladorlikdan oldin bu garmonlarni tekshirib, TTG garmoni 4 dan past bo'lishi kerak. Idealni 2.5 bo'lishi o'zi eng idealni. O'shanga oldin davolanib turib undan keyin homiladorlikka harakat qilish kerak. Chunki TTG garmoni baland bo'lgan taqdirda nima bo'ladi? Vikidish, abort bo'lib qolish mumkin. Bola rivojlanmasligi mumkin. Oldindan tayyorlanib, undan keyin homilador bo'lish kerak.